fittizia. Ovo trgam fejtona. Si on kjo pavna. Oš. Kitapta. Ustaz, Şiraz Jurey. Kalamiga mansub bola dunyoni tebratar degan kitob. Hamma yoshidan qat'iy nazar o'qisa bo'ladi buni. Inson hayotda qanday toblanib, pasti balandlarni qanday yengib o'tishni mana shu kitobdan o'rgansa bo'ladi xullas. Do'stim. Nereden ajratı bana? Babayden bekarga kalmagan bu söz. Her kim ne düz bilme ahyan uçurar düz. Kündüz kıyametli palgeni uyar küz. Kündüz kıyametli palgeni uyar küz. Yaxshi do'stdan o'zi qilmasin judo, yomonidan o'zi asrasin xudo. To'yingda to'ringga o'tqazganing u boring tutib boring berib ko'nglim ko'targaning u to'y qilsa borsang-u do'st bilganing u har yon qochar beyuz nomard bedavo unday unday pastkashlardan asrasin xudo g'urur to'nin kiyib yurmoq piyoda ayol bergan otni mingandan ziyoda g'urur to'nin kiyib yurmoq piyoda ayol bergan otni mingandan ziyoda shunday do'sting bo'lsa agar mabodo undan kech undan kech yaratgan aylamas xato unday unday nokaslardan asragay xudo tanib tanimasdan hali esini tirik yetim qilib go'dak
boy qizini. Tanib tanimasdan hali esini. Tirik yetim qilib go'dak qizini. Bugun ota atar nomat o'zini. Bugun otayman der nomat o'zini. U hirsning asiri shaytonga oshno. Unday yuzsizlardan asrasin Xudo. Unday beburtlardan asrasin Xudo. Yana bir yoningda chin do'st bahodir, ortingdan g'iybat toshin otadir. Yana biri go'yo yoningda do'st mard bahodir, ortingdan g'iybat toshin otadir. Bir piyola uchun o'zin sotadir. Ey bir piyola uchun o'zin sotadir. U aslida kim? Mahsul zina. Unday, unday bezotlardan asrasin Xudo. Unday, unday nojinslardan asrasin Xudo. Shunaqa do'stlardan Alloh o'zi asrasin. Lutfi. Bularda. Qo'shib aytish, yo mushkul ish. Ustozlar ya tasanna aytish kerak-da, rahmat aytish kerak, naqa endi. Azamlardan qo'shib ijro qilganlariga, meros qoldirganlariga. Darvoqe, o'zgalar bazmida hoziru nozir, sergapligi satang xotinga moyin, deydi, bazm qurmoq asli gunodir, lek tayyor oshingda hamisha paydo, unday nokaslardan asrasin Xudo.